Qizlarjonlar, Yunusobod Sayram filialimizga katta assortimentda shimlarimizni olib kelganmiz. Sizlarga hozir nima bor, nima yo'q haqida gaplashamiz. Endi shunaqa chiroyli bo'lgan, необычный bo'lgan fasonlarda лён shimlarimizni olib kelib, bor yo'g'i 195 ming so'mdan. Endi shunaqa темный синий расцветка si и buni shunaqa qora расцветка si bor. Tayyor o'zini shunaqa belbog'lar bilan komplekt kelgan. Hozir sizlarga boshqacha variantlarni ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Shunaqa спортивный variantlarni ham olib kelganmiz. Qizlarjonlar, bemalol futbolkalar bilan ham, bazalar bilan ham kiysanglar bo'ladi. Juda ham ayni issiq havolarga mos bo'lgan shimlarimizni olib kelganmiz. Ayni damda, bilasizlar, teglari shunaqa полоска qilib ishlangan modellarimizni Xitoydan новинка bo'lib do'konimizga olib keldik. Aytgancha, buni shunaqa tagida gipyurli variantlarni ham olib kelganmiz. Qaranglar, qanaqa katta assortiment. Расцветка sida muammo yo'q, qizlarjonlar, bemalol kelib futbolkalarga moslab ketsanglar, shularga moslab shunaqa tayyor bo'lgan рубашка larimizni xil-xillarini olib kelib qo'yganmiz. Ayni damda mana bunaqa shimlarimiz ham juda ham модный, qizlar, qaranglar, qanaqa chiroyli teglari, посадка lari вообще zo'r, tor turmaydi, qizlarjonlar, рубашка lar bilan bemalol kiysanglar bo'ladi. Bellari shunaqa rezinka bo'lib, juda ham qulay bo'lgan shunaqa shimlarimizni ham olib kelib qo'ydik. Bular bor yo'g'i 165 ming so'mdan xarid qilsanglar bo'ladi.